Qarang. Olim inson, olim inson. Hamma sohadan bitta narsani, bitta sohadan hamma narsani bilish kerak. Tushunsizga shior bo'lsin. Bo'lmasa hech baroni tushunmaydigan bitta hali sohani mutaxassis bo'lib qolib ketaverasiz. Gaplashishga ham arzimaydigan odam bo'lib qolasiz. Bir xil aytishlar bor, faqat shu aytidan gaplashsangiz miyasi ishlaydi, qolgan sohaga hech narsa tortmaydi-da. U odamlar mutaxassis bo'lishi mumkin, lekin hech qachon hali bo'lolmaydi. Nima deydi? Lider bo'lolmaydi. Kamdan kam holatda. Elon Musk gaplashishga, Steve Jobs gaplashishga. Ular daj aytini ham ehtimol qo'l ostidagilardan zo'r bilmas. Vision bo'lishi kerak, filosofiya bo'lishi kerak. Tushunasizmi? Intuitsiya kuchli ishlash kerak. Shuning uchun ne narsada miyaga qanaqangi vazifa qo'yish shunga yarasha ishlab boshlaydi-yu. Berilayotgan nima deydi? Vazifalarda yukni yengillashtirib, oxiri yengil og'irlik chiqib qoladi-da. Ustozlar, biz sal qattiqroq turishimiz kerak. Qaysi ma'noda qattiqroq? Vazifaga nisbatan qattiqroq turishimiz kerak. O'quvchini shaxsiyatiga nisbatan sal yumshoqroq muomala qilishimiz kerak. Chunki hozir ko'ngil nozikroq ruhiyatda. O'g'il bolalarda ko'ngli qiz bolalarga noz bo'ladi. Meni kezim boshqa narsa, chunki inson nohaqlikka chidolmaydi hech qachon. Nohaqlik boshqa narsa. O'sha kelsam bitta misol bo'lsin. Ya'ni inson hech qachon boshqalarni oldida akkuzativni qilib urushmaslik kerak, toki unga 3 marta maxfiy narsa bermagan bo'lsangiz, o'zini hol qoldirib tanbeh bermagan bo'lsangiz, hammani oldida urush juda bolani o'ldirib qo'yish bilan teng. Yo'qotib qo'yish bilan teng.